Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde. Vessalatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Amma ba'd. Selamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Muhterem azizler, sizler bilen bugün iki ağız akide meseleleri hususunda toxtalib o'tmoqchimiz. Yani akide meseleleri başka fiqh, tafsir, kıraatdan kura o'zining nozikligi bilan va juda ham murakkabligi bilan ajralib turadi. Aqida masalasida adashgan odam nafaqat o'zini, balki o'zining ortidan ergashayotgan insonlarni ham ma'nan halokatga duchor qilishi mumkin. Ya'ni ikki dunyo saodatidan mahrum bo'lib qolishiga sababchi bo'lishi mumkin. Azizlar, buni aytishimizni boisi bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda aqidaga tegishli masalalarni to'liq anglamasdan, ya'ni o'z egalari gapirmasdan, balki bu sohani to'liq anglamagan insonlar turli mavizalar qilyaptilar. Va natijada oddiy insonlar o'rtasida tushunmovchiliklar kelib chiqib, tafriqaga tushish holatlari, bo'linishlar bo'lyapti. Shu o'rinda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bir hadislarini yodga olsak. Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu tomonidan rivoyat qilingan u zot aytadilar, bir kuni ertalab Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga chiqdi. Bir oyat ustida ikki kishi tortishib turgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni eshitib qoldilar va bizni huzurimizga g'azablangan holda chiqib keldilar. Ya'ni yuzlarida shundoq g'azab ko'rinib turardi. Va u zot bizga qarab, innama halaka man kana qablakum bi ixtilofihim fil kitob dedilar. Ya'ni sizlardan oldingi kishilar kitobdagi ixtiloflar sababli halok bo'ldilar dedilar. Ya'ni bizdan oldingi payg'ambarlarning ummatlari ham kitoblarda kelgan oyatlardagi masalalarda tortishganlar tufayli halokatga uchraganlarini izhor qildilar. Qur'oni Karimda ham azizlar shunday oyatlar borki, mutashobih oyatlar deyiladi. Buni ta'birini Alloh taolodan o'zga hech kim bilmaydi. Bular ustida kirishib bularni o'rganish inson uchun xatarli hisoblanadi. Ya'ni e'tiqod jihatida. Yana bir hadis sharifda esa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ayyuhan nas, iyyakum wal ghuluw fid-din, fa innama ahlaka man kana qablakum al-ghuluw fid-din dedilar. Ey insonlar, dinda chuqur ketishdan saqlaninglar. Chunki sizlardan oldingi kishilarni dinda chuqur ketishlari halok qildi dedilar. Demak azizlar, biz e'tiqodiy masalalarda o'zimizcha fikr bildirishdan tiyilishimiz kerak ekan. Har bir sohani o'z egasi qilishligi bu maqsadga muvofiq ish bo'ladi. Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlarini bir gaplari bor edi. Nozik e'tiqodiy masalalarni ilmsiz insonlarni o'rtasiga tashlab, ixtilofga sababchi bo'lib, ya'ni tortishuvlarga sababchi bo'lib shaytonga yo'l ochmang deganlar. Abu Hamid G'azzoliy esa bilmaydigan insonlar ishlarga aralashmasa, ya'ni bilmaydigan odam bilmagan narsasini gapirmasa ixtiloflar kamayadi deganlar. Mana shu ma'nolardan kelib chiqib aytmoqchi bo'lgan narsamiz azizlar, bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda Allohni zotiy va fe'li sifatlari, Allohga makon sobit qilish ma'nosidagi gaplarni tarqatayotgan kimsalarga hayrohoq bo'lib layk bosishimizmi hozirgi tilda aytganda, yoki turli mulohazalarni bilib bilmasdan gapirishimiz bizni ma'nan halokatga olib kelishi mumkin. Bu narsalardan ogohlik ma'nosida siz azizlarga yetkazib qo'ymoqchi bo'ldik. Alloh taolo suhbatimizni qilgan bu ikki og'iz so'zimizni hammamiz uchun ta'sirli aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.